Xo'p, assalomu alaykum do'stlar. Yana bir bor hammanglarga kuninglar omadli va barakali o'tishda davom etsin. Tillardagi fikrlarimizni berishda davom etamiz. Qo'ldan kelgancha bozor tahlilini ham davom ettiramiz. Instagramda va Telegramda aktiv bo'lib turgan insonlar uchun albatta o'zimiz minnatdorchiligimizni bildiramiz va bozordagi holatlarni birgalikda ko'rib chiqamiz. Kelinglar, nimalar bozorda kutilyapti va nimalar bo'lishi mumkin degan savollarga birgalikda javob topamiz. Kecha bozorda juda bayga aktivist bor, bayga kuch tebranishi bo'lyapti bozor. Agarda bozor o'sha 40-11 zonani tekida yopiladigan bo'lsa, 40-11 zona pastida narx qulash qiladigan bo'lsa, kuchli sel paysasini ko'rish mumkin deb aytib o'tgan edim, lekin bozor pasaygani bilan 40-11 zona tegida yopilib bera olmadi va narx qisqa bo'lsa ham yuqoriga harakat qilib berdi. Ana endi qiziq savol, albatta narx kuchli bayga o'sishda davom etadimi yoki narx davomiy selga oqib ketadimi degan savollar bizada juda ham bisyor. Bozor agarda narx bundan oldin ham holatda bergan edim, eslatib oladigan Fibonacci'ni berib o'tganimda sizlarga o'sha 74.6 zona 0.74.6 zona, mana bu zonamizni yuqorida yopilishi bizda kuchli impulsni bay bo'lishligini, agar bu zonani yuqorisi yopilolmaydigan bo'lsa, narx ikki tomonga ranjda qotib qolishi mumkinligini aytib o'tgan edik. Mana shu holat bo'yicha bozor ko'rib turibmiz, 74 zonani yopib bera olmadi, pasayish bo'ldi, lekin pastini ham yedira olmadi, yana kichik bo'lsa ham o'sish bo'lyapti. Bizda kuchli tasdiq qachon bo'ladi? Qachonki o'sha 74.6 zonani yuqorisida bozor yopilib beradigan bo'lsa, ana undan keyingi kuchli impuls davomiy yuqori bozor harakat qilib beradi. O'sha 161 zonamizga bozor chiqib beradi. Birinchi o'rinda kutiladigan zona 4217, 123.6 zona bo'ladi. Keyingi kuchli zona 4293 dan 4312 zona oralig'igacha bo'ladi. Balki undan keyin kichik atkat ham bo'lishi mumkin bozorda. Nima bo'lsa ham bozor mana shu holatida katta impuls, katta kuchlanish o'sha 0.74.6 zona. Bu bizadagi aniq raqam bo'ladigan bo'lsa, 4114 zonani yuqorisida yopilishi holatida biz bozorda kuchli impulsni ko'rsak bo'ladi. Hozirgi holat bo'yicha aytib turadigan bo'lsak, endi bozorda hali D1 time frame yopilib bermadi. D1 time frame agar bugun balki bayda yopiladigan bo'lsa, biz boya Instagramda ogohlantirib o'tganimizdek kuchli impuls davom etib qolishi mumkin. Bu holatda men o'sha aytganimdek katta ob'yomda selga kirib qo'ymaslik, ya'ni qaysi zonada selga kirish ehtimolimiz bor. Birinchi o'rinda o'sha 4081 zonada selga kirib qo'yishi mumkin yoki 4111 zonada katta ob'yomda selga kirib qo'yishi mumkin juda ham ko'p insonlar. Va mana shu zonalarni ogohlantirardim, ishda katta ob'yomda kirib qo'ymaslikda yoki uzoq muddatga yoki stop lossiz savdo qilib qo'ymanglar. Chunki mana shu zonalardan agar kuchli impuls bilan bozor yuqoriga harakat qiladigan bo'lsa, katta ob'yomda katta impuls bilan yuqoriga o'sib ketib qolishi mumkin. Xavfsiz bo'lmaydi bozorda, mana stop loss bilan savdo qiladigan bo'lsalar, bozor savdo qilish kerak-da, selga ishlamoqchi bo'ladigan bo'lsa ishlanglar, hech kim qarshilik qilmaydi. Faqatgina ehtiyot bo'linglar, mana shunaqangi maksimum nuqtalarda selga katta ob'yomda kirib qo'yishga. Stop lossiz savdo qilishda ehtiyot bo'lib turasizlar. Bozorni yana bitta aytib o'tib ketdik, agar minimal risk bilan dalivka qilib bora olsak, agar bozor haqiqatan yuqoriga o'sishda davom etib turib, katta ob'yom bilan o'sha 4298, 4213 zonalarni buzib o'tadigan bo'lsa, yaxshi daromad olib chiqib ketishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni kichik risk, kichik lotlar bilan ham yaxshi daromad olib chiqib ketsa bo'ladi. Hozirgi holatda kichik bo'lsa-da bozorga qaytish bo'lib turibdi, ya'ni orqaga harakat bo'lyapti. Hali bu yakun emas. Chunki bozor yopilib berishi kerak. O'sha D1 time frame'imiz agar bugun bayda yopiladigan bo'lsa, bayga imkoniyat yaratib beradi. Agar bugungi D1 time frame 4100 pastida yopiladigan bo'lsa, ya'ni mana bunaqangi impuls bilan selga yopiladigan bo'lsa, unda ehtimol bo'ladi, ya'ni davomiy sel ketishi. Kimdirlar agar selda ushlab o'tirgan bo'lsa, o'sha bizbetkada ushlashdi va dalivkalarni o'sha zonalarni pastga yopilib berishi boshlaydigan bo'lsa, kuchli qulashda davom etadigan bo'lsa, bu holat o'zi biz yaxshi imkoniyat bilan olib chiqib ketsak bo'ladi selda. Sel holatini. Demak, hozirdagi bu zonalar buzilmaguncha ushlab turish kerak, aktivni. To buzilib, narx yopilib, kuchli qulagandan keyin, undan keyin o'sha buy pozitsiyadan ozgina bo'lsa ham voz kechsak bo'ladi. Ungacha salkam necha haftadan beri, bir oydan beri, undan oldingi haftalarda, ancha haftalardan beri mana shu zonani o'zida juda ham ko'p kasana bo'layotganligi uchun, yorib o'ta olmayotganligi uchun, men ham aytaman, o'sha bozor balki nazorat qilib yuqoriga ketib qolishi mumkin. Chunki kasana ko'p bo'layotganligi uchun. Agar yorib yopilib
qo'yishsa tana buzib qo'yadigan bo'lsa, undan keyin kuchli impuls yana davom ketadi va qaysi zonalarga o'tishi mumkinligini birgalikda tahlil qilib beraman, birgalikda ko'rsak bo'ladi. Ungacha baribir ehtiyot bo'lish kerak, bozorda ko'rish kerak, uzoq muddat yoki katta lotlar bilan savdo qilmasliklarini men tavsiya beraman. Skalperlar shunchaki maza qiladigan payt faqatgina stop loss bilan обязательно savdo qilinglar. Hammaga rahmat, omadinglarni bersin.